Do'stlar, xullas, juda katta yangilik bor. Hozir bilmaymiz nimaligini. YouTube bo'yicha dedi, chaqirtirdi, keldik. Mana o'zi kelyapti. Hozir birga ko'ramiz nima yangilik ekanligini. Anamga o'xshaydimi yani? Nusratga. Assalomu alaykum. Aka. O'tkir, qalaysiz? Nima yangilik? Nima yangilik? Nima yangilik? Endi borganda bo'ladi. Ups, nima bu? Pochta, pochta. Nima, qanaqa pochta bu? Pochta olib keladi. Серьёзно? Pochta kelibdi. Pochta kelibdimi deyman? Pochta kelgan. Hozir bu pochtamiz Amerikadan keldimi? Amerikadan, rostdan. Сюда подпись, пожалуйста. Qani? Да. Это нам, это вам. Wow! O'ylagan narsa, do'stlar. Do'stlar. YouTube'dan keyin hozir birga ochamiz buni, birga. Bismillah. Bismillah. Mana. Oo! Mana do'stlar, Abbos Kenja YouTube kanali Facebook 100 mingta bo'lgani munosabati bilan, do'stlar, biza 700 mingtamiz YouTube kanalda, ozgina muammolar sababli 700 mingtada kumush knopka oldik. Buning uchun birinchi navbatda sizlarga kattakon rahmat. Jamoamiz a'zolari O'tkir aka youtuberimizga, Jumaniyozga, Sirojiddinga, mana Oxunjon ukamiz, Ranki Tanki egasi. Bu yoqqa ham kattakon rahmat. Binafshaga, hammaga kattakon rahmat. Bu ne Mohan, u YouTube'ni kattasimi bu? Shu qo'l qo'yib tabriklayapti. Rahmat hammaga, bizani qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Подписаться bo'lib qo'yinglar, mana shu videoga like bosinglar, xudo xolasa yozgacha 1 million bo'lib, gold, ya'ni tilla knopkani olganda ham sizlar bilan mana shunaqa xursandchilikda Iloy, iloy. nishonlash nasib qilsin. Bolalar, hammaga tabriklayman. Tabriklayman.